Etadi. Qurolli kuchlarimiz tashkil etilganining 31 yilligi hamda yaqinlashib kelayotgan 14-yanvar vatan himoyachilari kuni munosabati bilan joylarda vatanparvarlik oyligi doirasida madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Asker onalarını şaraflaymız mavzusunda tashkil qilingan tadbirda muddatli harbiy xizmatchilarning oila a'zolari bilan onlayn telemuloqot tashkil etildi. Unda 50 nafar muddatli harbiy xizmatchilar hamda 88 nafar askerlarning ota-onalari ishtirok etishdi. Qorovul qo'shinlarida 14 yanvar vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan vatanparvarlik oyligi doirasida bir nechta tashkiliy tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Ushbu ota-onalarimizni, o'z farzandlari bilan, shu yaqin do'stlarini bilan ochiq shu onlayn muloqot orqali suhbat o'tkazib, ularni yanada ham shu harbiy xizmatga bo'lgan qiziqishlarini oshirish, ota-onalarni shunday farzandlar tarbiyalab, vataniga xizmat qilishga daxldor farzandlar tarbiyalab berganligi bilan g'ururlanish, g'urur tuyg'ularini yanada yuksaltirish ko'zlab olingan. Mazkur muloqotda askarlar yaqinlari bilan dildan suhbat qurishdi va shu bilan birga muddatli harbiy xizmat vazifasini o'tayotgan harbiy xizmatchilarning ota-onalariga qorovul qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan mart va jasur yigitlarni o'stirib voyaga yetkazganliklari uchun minnatdorchilik bildirishdi. O'g'limiz harbiy xizmatda Navoiy shahrida. Biz hech kutmagandik, telemuloqot orqali bizni ko'rsatib gaplashtirishlarini hech hayolimizga kelmagan. Biz hozir kelib o'g'limiz bilan gaplashib, bir-birimizni tabrikladik, yangi yillar bilan, kelayotgan bayramlar bilan tabrikladik. Shu narsani tashkil qilgan mutasaddilarga hammaligiga rahmat. O'g'lim shu O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilayotganidan faxrlanaman. Bu kabi tadbirlar yurtimizda harbiy xizmatning obro' e'tibori, armiya va xalq birligi yangicha mazmunga ega bo'layotgandan dalolat beradi. Shu bilan birga yoshlar qalbida armiyamiz bilan faxrlanish, olijanob kasbga hurmat ehtirom hissini yanada kuchaytirishga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining Oqdaryo tumanidagi o'quv sport texnik klubi yiliga 800 nafar haydovchilarni tayyorlab berish imkoniyatiga ega bo'lib, yangi binoda avtomototransport haydovchilarini tayyorlash va ularga kasb o'rgatishga mo'ljallangan innovatsion texnologiyalar bilan jihozlangan sinfxonalar, madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazish uchun alohida zal tashkil etildi. Shuningdek, o'q otish, mexanik tibbiyot xonalari ham bo'lib, bir vaqtning o'zida 30 nafar yoshlarni sport bilan shug'ullanishi uchun zarur sharoitlar yaratilgan. Mazkur o'quv sport texnika klubi bundan buyon oqdaryolik yoshlarimizga xizmat qiladi. Texnik va amaliy sport turlarini ommalashtirish va eng asosiysi yoshlarimizni ommaviy texnik kasb mutaxassisligiga tayyorlash bo'yicha mahalliy hokimlikka yaqindan yordam qiladi. Bu binoni tashkil qilish uchun 2 milliard 200 million so'm pul mablag' sarflandi. Mashg'ulotlarni tashkil qilish, o'q otish bo'yicha sport turlarimiz, avia model bo'yicha, biatlon va diatlon bo'yicha xizmat qiladi. Tadbir ishtirokchilari binoda yaratilgan sharoitlar bilan tanishib, yoshlar bilan muloqotda bo'lishdi. Harbiylarning chiqishlari va jangovar kuy-qo'shiqlari tadbirga o'zgacha ko'tarinkilik bag'ishladi. Tashkilot tomonidan temir ayollar va yoshlar daftarlarida ro'yxatda turgan ehtiyojmand oilalarning farzandlariga haydovchilik kurslarida imtiyozli ravishda o'qish huquqini beruvchi sertifikatlar topshirildi. Turli musobaqalarda faol qatnashgan yoshlarga esa esdalik sovg'alari topshirildi. Ichki ishlar vazirligi tizimlarida prezidentimizning oliy majlisga va O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatnomasida belgilab berilgan, xususan huquq-tartibot idoralari oldiga qo'yilgan muhim vazifalar chuqur o'rganib chiqilyapti. Tadbirda ichki ishlar organlari xodimlari xizmat intizomiga qat'iy amal qilgan holda xalq manfaatlari ustuvorligini ta'minlash, fuqarolar murojaatlariga o'z vaqtida va sifatli javob qaytarish kerakligi, shuningdek, har bir rahbar xodim o'z vazifasiga yanada mas'uliyat bilan qarashi lozimligi muhokama qilindi. So'z olgan yurtimizda yoshlar siyosati bo'yicha olib borilayotgan keng qamrovli islohotlar xususida ham to'xtalib, kelajagimiz egalarining ta'lim tarbiyasi va huquqiy madaniyatini yuksaltirish hamda kitob mutolaasiga bo'lgan qiziqishini yanada oshirish bo'yicha bir qator taklif va tavsiyalar berishdi. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan tizim xodimlariga kitoblar ham topshirildi.